Oltinchi dars, уже Madinaxon darslariga kelyapman. Результат lar bomba. Ta'rifga til ojiz. Bugun adamiz rahmat, onasi ham duvardilar, 100 dollar ham berdilar, mayda chuydalaringni olarsan deb. Allohga behisob shukur. Judayam foydasini ko'ryapman. Peshob ushlab turolmasdim. Hammasidan qutuldim. Kelinglar, foydasini ko'rasizlar. Bu anu maqtash emas yo bir anaqa emas. Результат ko'rganligim uchun haqiqatdan ham man sizlarga tavsiya qilaman. Nima muammolaringiz bor edi? Ketdi hammasi. Peshob birinchi очередь da umuman уже na aksirishga, na yo'talishga na qilib turuvdi odam, shunday uyalyotgandi. Agar полный уже pampersga o'tib oldim desam ham bo'ladi. Allohga behisob shukur, olib otdim hamma narsani, mazza qilib o'zimga qarab, ana endi yashash nimaligini endi tushundik mana deydiyu, mazza qilib. Allohga behisob shukur. Kelinglar, foydasini ko'rganinglarda keyin o'zinglar aytasizlar. Ham rahmat bizga ishonch bildirib, Alloh rozi bizani bo'lsin, Madina. tanlaganinglar uchun. Ilohim Ilohim xayrli bo'lsin. Bilganimda vaqtliroq kelardim. 2 yil, 3 yildan beri qiynalib yuruvdim. Man endi mana Instagramda ko'rib, topib keldim. Bilganimda vaqtliroq harakatimni qilgan bo'lardim. Xudo xohlasa, mayli, hechdan ko'ra kechdan ko'ra bo'lsa ham anaqa bo'ldi. Mayli, Allohga shukur, rahmat. Rahmat sizga ham, sog' bo'ling. Rahmat. Natijalaringiz bardavom bo'lsin. Ilohim shifoli, Ilohim. xayrli bo'lsin. Endi to'xtatish niyatim yo'q. O, бабуля bo'lgunimcha shug'ullanaman endi, bo'ldi. Suvlarni ham tortdingiz. Xudoga rahmat, vakuum texnikasi вообще super. Suvlarni ham tortib oldilar. Uyda ham shug'ullanyapman muntazam, natija zo'r. Rahmat kattakon.